bugungi mana seminarimiz ya'ni milliy o'quv dasturini hayotga tadbiq etish asosida mana shu zomin bolalar oromgohiga yig'ilganmiz shu joyda fanga oid bo'lgan yangi texnika va texnologiyalarni o'rganish jarayonini olib boryapmiz biz mana shu texnologiya fanida oldin yog'ochga ishlov berish metalga ishlov berish hamda qishloq xo'jaligi yo'nalishi bilan cheklangan edik mana hozir yangi milliy o'quv dasturi kiritilgandan beri texnologiya fanida polimer materiallarga ham ishlov berish mavzulari qo'yilgan mana shu polimer materiallarga ishlov berishni o'quvchilarga o'rgatib kelmoqdamiz mana shu polimer materiallardan fomiks materiali o'zimizni o'zbekistonda ishlab chiqariladi mana shu fomiksdan texnologiya darslarida o'quvchilarga turli xil makitlar modellar yasash jarayonlarini o'rgatamiz o'quvchilarda bu narsalarni yasashda juda katta taassurotlar qoldiradi balkim kelajakda shunaqa texnikalarni yaratadigan texnologiyalarni ishlatadigan farzandlar yetihib chiqishi ajab emas